Avvalambor assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, hurmatli janoblar, o'z kanal obunachilari. Kelasidagi bugungi videomizda xohlasa Farg'ona viloyati Kaminat qo'y bozoridan bozorimiz narxlarini qo'ldan kelgan sizlarga to'liqroq qilib yordam beramiz narxlarda. Kanalimizda mehmon do'stlar obuna bo'lib qo'ysam, undan keyingi chiroyli videolarimiz sizlarga birinchilardan bo'lib yetib borib turadi. Haftamiz kuniga yakshanba 27-noyabr sanasiga bu videolarimiz tayyorlanyapti. Manzilimiz to'liqroq aytsak, Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Kaminat qo'y bozorida kerak. Bo'lmasa sizlarni ko'p kutmagan holatda biz o'z videolarimizni boshlaymiz. Bo'lmasa mana shu qo'chqorlarimizdan boshlasak, naslchilikka deysizmi, go'sh yo'nalishiga deysizmi, juda ketaveradigan qo'chqorlarimiz ekan. Ha, ularni qaranglar, bir qator ko'rsataveringlar, ularda hozirda akam savdolashyaptilar. To'g'riroq ma'lumotlarni so'rab beramiz sizlarga. Qo'ylar nechta qoldi aka bu yerda? Bular nechta qoldi aka qo'ylarimiz? Bu yerda nechta aka? 11 ta. 11 tasini optim oladigan kelamizga necha pulni qilib beramiz aka? 4 milliondan. 4 dan qidirlar, kami bormi aka? 3.5 berdim. 36 dan bermadim. Hammasini. 36 dan hammasini. 36 dan hammasini savdosi bo'pti, bermayapti akamiz. Qiziqqanlar telefon nomer qoldiramizmi aka? Qoldiring. 36 deb ochib. 36 deb 91lik 466 oxiri necha deb aka? 16 39 ekan ekan. Naslchilikka deysizmi? Endi bu yerda qo'y quyusi yo'q, 36 dan savdosi bo'pti, bermadilar ekan. Xo'p, bu xo tomondan keyin qo'chqorlarimizdan sizlarga ko'rsatib o'tsak, qatti qo'ylari bular aka? Qashqadaryoni qo'chqorlari. Mana bu tomonda kattalari bor ekan, nariyoqda kichikroq variantdagilari bor ekan. Bu yerda katta kichik ekan aka. Bu kattalarga necha pul aytilyapti narxlarini aka? Kattalarga necha pul aytilyapti? Kattalar 40-43. Sotilishimi yo narx aytilyaptimi aka? Narx kami bor. Nari kichkinalarda boqadigan kelamizga necha pul qilib beramiz aka? Nariyog'ini baqan. O'ptimi aka? Bir 5 ta, 10 ta sotiladigan aka. Bu jonivorlarni qaranglar. Bular trivesdan tortib ko'rganmiz aka kichkinalarni. Necha kilo bor aka? Trivesni 50 kilodan ziyod. 50 kilodan ortiq. Nariyog'i ham chiqadimi 50 kilodan ortiq aka yo 50 kilodan pastdan ba? 50 kilodan ortiq chiqadi. 50 kilodan ortiq. Narxini necha pul qilib beramiz aka? Kichkinalarni. Ha, kichkinalarni ham. Qaysi? Necha pul beramiz aka bularni? Maydalar necha pul beramiz? Maydalarmi? Aha. Maydalar 28. Kami bormi yo bo'lishimi? Bo'lishi 28-29 qilib beramiz. Telefon nomer qoldiramizmi aka? Qoldiring aka. Necha ayting? 90lik 288. Aha. 288 89 36. Qashqadaryoni qo'chqorlari. Mana sizlarga yana voha tomonidan kelgan qo'chqorlarni ko'rsatsak, viloqatdan kelgan aka. Viloqatdan keltirgan qo'chqorlarimiz. Surxondaryo aka. Surxondaryo qo'chqorlari. Necha kilo bor trivestlar aka? Bular tortdingizmi? 87 kilogacha qo'yimiz chiqdi. 87 kilogacha. Necha kilodan boshlab endi? Mana bu qo'yimiz 90 kilo, 91 kiloga. 90. Hisobda ko'rishadi. 90 kilo, 91 kilo kelibdi mana shuning o'zi. Endi bu yerda qo'y qo'yish yo'q ekan, necha pul aytilyapti narx aka? O'ziga qarab optim aytmayapmiz aka, o'ziga qarab aytyapmiz. 5 million bo'lib aytyapmiz. 5 aytilyapti. 4 milliondan. Bular 4 dan kam bor. Aytdi kichiklari bor ekan aka. Ha, qo'zilari bor. Bular necha pul aka? Aka 10 uni bitta ushang, 10 uni. Naslchilikka olaman degan akalarimizga juda chiroyli yigitdan aka. Kashtan aka. Rosa juda chiroyli ekan. Bu qo'zimi aka endi? Qo'zaga qo'zi. Qo'shlarini qaranglar. 8 oylik qo'zi qo'chqorimiz. Hech pul o'zi obunachilarimizga aka, ishqibozlar uchun. Bu dasturga qilib bersak bo'lishi 2 800 000 so'm. 2 800 000 so'm bo'lishi. 2.5 million baho qilishadi bozor, 2 600 000 gacha. Dastlabki qaychacha endi aka? Vodiy bo'ylab kelishilgan holda. Vodiy bo'ylab kelishilgan holda. Berilarga 28. Endi bularda qo'y qo'yish yo'q bo'lsa necha pul qilib berasiz? Opti bo'lgan ekan oxirgi narx 2 400 000. 2 400 dan oxir. Telefon nomerni qoldiringlar aka. 99lik 875 98 08. Mana shu bitta sarg'ini ham ushlab ko'rsatib beringlar aka. Oyoqlari baquvvat ekan qo'chqorlarimiz.
Semiz narsalar ekan. Bu jonivorlar. Dastavkalar kelishgan holda berilarga ekan. Men sizlarga qo'chqorlarimizdan ko'rsatib o'tsak, juda chiroyli holatdagi naslchilikka go'sh yo'nalishda olsangiz, bularni juda zo'r qo'chqorlarimizdagi. Aka, bular qatti qo'chqorlari? Surxondaryo, Sariosiyo degan joyini qo'chqorlari. Endi bu yerda go'sh yo'nalishda ham naslchilikka olsang ham ketaveradigan qo'chqorlarimizdagi, bularda trivesini taroziga qo'yib ko'rdingizmi yo qo'ymadingizmi? Qo'yilgan 65 kilodan 85 kilogacha. 65 kilodan 85 kilogacha. Endi bu yerda optimiga narx aytamiz yo donaga aytilyaptimi aka? 3.5 million so'm olib beramiz dastavkasi. Ichida dastavkasi 3 million 500 ming so'm olib beriladi. Endi aka, ichida misol hammasini olgan imkoniyat yo'q akalaringiz bo'lsa, bitta ikkita naslchilikka olsa necha pul beramiz aka? Misol mon tanlasa aka 4 million so'm bo'lsa qilib beriladi. Mashinani bitta ko'ringlar aka. Jonavor juda chiroyli aka. Qiziqqanlar telefon nomerini ayting aka. Telefon nomeri 90518 6404. 6404 aka aka, bemalol murojaat qilaverasizlar. 90 kodi bilan. Mana sizlarga endi yana qo'chqorlarimizdan ko'rsatib o'tsak, rosa boqishga kelgan, boqaman degan kelarimiz uchun qo'chqorlarimizni ko'rsatib o'tayapti. Bular qayerdan olib kelgansiz aka? Surxondaryoda qo'yib, shu yerda turgan. Surxondaryoni qo'chqorlar ekan, Surxondaryodan olib kelgizilgan edi. 25 ta. Aka, bular narxi nechta bilan aytilyapti? 22 ta, bittaga 10 ta, 22. Bittaga ham, 10 taga ham 2 million 200 ming so'mdan berilar ekan aka. Telefon nomerini ayting aka, qiziqqanlarga. Kimni qilyapti? Telefon nomerini ayting aka. 91 659 97 79. Trivesini o'lchaganmisiz aka, qo'chqorlar? Trivesi tortilmagan. Triveslari 45 dan 50 kg. 45 kilodan 50 kilogacha kelgan. Mana yana sizlarga qo'chqorlarimizni ko'rsatib o'tayapsak, bular soni nechta aka? 8 dona. 8 dona. Bular necha puldan qilib beramiz aka, boqadigan akalarimizga? 23 dan kam bor ozginadan. Bular trivesini taroziga qo'yganmisiz aka? Trivesini taroziga qo'yganmisiz bularni? 45 50 jon beriladi. 45 50 kilodi yon berdi kelgan. Bular qatti qo'ylar o'zi aka? Qirg'izistonda qo'chqorlar. Telefon nomeringizni ayting aka. 90 lik 775 81 90 aka. Jonivor